Momaqaldiroq do'l chang tuzon. Yangi haftada havo qanday bo'lishi e'lon qilindi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona like va albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat, O'zbekistonning markaziy, janubiy va sharqiy hududlari bo'yicha vaqti-vaqti bilan yomg'ir yog'adi. Tog'oldi va tog'li hududlarda ba'zi joylarida yomg'ir kuchli bo'ladi. Gidrometeorologiya xizmati markazi xabariga ko'ra, ayrim joylarda do'l yog'ishi mumkin. Momaqaldiroq paytida shamol 18-23 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. Ba'zida esa 25-28 metr sekundgacha kuchayishi. Ayrim joylarda chang tuzon kuzatilishi mumkin. Kunduzi harorat 23-28 darajani tashkil etadi. 21-22 iyunda siklon ta'siri kuchsizlanadi. Ammo markaziy, janubiy va sharqiy hududlar bo'yicha momaqaldiroq bo'lishi, yomg'ir yog'ishi ehtimoli saqlanib turadi. Tog'oldi va tog'li hududlarda ba'zi joylarida kuchli yomg'ir yog'adi. Ayrim joylarida do'l yog'ishi mumkin. 20-22 iyungacha respublikaning tog'li va tog'oldi hududlarida sel suv toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin, deyiladi xabarda.